biz ana bu yerda qilayotgan ishlarimiz birinchi dom, ikkinchi dom, uch, bunda ikkita podyezd bor. И бу ерда, шу ерда, орта занаса. Зинамызды размерларына кыскача түшүндүрүп өтүш аракет кылабыз, иншааллах. Зинамыз 1.20, баландыгы 15 см, ой койгонсо 30. Muzinamiz balkali, tak tomonidan balkasi bor. Birinchi ustupenkamiz 6 cm bo'lgan, tepasiga 9 cm stejka qo'yishadi. Kirish xotdan to'g'ri anaqa qilganda podvalga tushish qismi bu yer. Podvalga tushish qismi, ikki yondan esa birinchi etajga chiqish. Bu izdanamiz inshaalloh 2 etaj bo'ladi. Pasiyan qolgan yondagi domlar esa 3 etajda. Mana kvartira bu 3 etajda, 2 etajda bunda 2 podyez, bunda 1-ta, bunda 1-ta podyez. O'rtadagi zinamizni razmerlarini aytmoqchimiz. Eniga 220. Qilashatganmiz kengligi 1.90. Tepa esa 1.40. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Qadrli obunachilar, navbatdagi ishimiz Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumani, Baliqko'l. Baliqko'l. Qilgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, like bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol, murojaat yoki beton zina xizmat zakazlaringiz bo'lsa, opisana telefon nomerimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu videoni esa yaqinlaringizga yuborib qo'yasizlar, albatta xursand bo'lib qolamiz. Shunaqa beton zina ustalarini istab yurgan yaqinlarga, yo'ri do'st birodarlarga albatta. Xo'p, chap tomonimiz bu yoqda. Chap tomonimiz shu yoq o'zi Qirg'iziston. Qirg'iziston o'sha vishkalar o'zi Qirg'iziston chegara. Bu yoqda esa O'zbekiston. Akron. Bitirsada. Bolsa başqa qoy olur. Bolsa aga. Mana ham rasiyona tul bo'libdi-da. Bak.